Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan Toshkent shahrida ko'p miqdorda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalar savdosi bilan shug'ullanuvchi jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. 2023-yil 1-aprel kuni dastlab Chilonzor tumani Bo'rijar ko'chasida 69 dona Regapen va 3 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini sotayotgan ayol ushlandi. Qo'lga olingan ayolga Yunusobod tumani Bodomzor mahallasida 70 dona Regapen dori vositalarini sotayotgan yana bir shaxs ushlanib, yonidan 78 dona Regapen preparatlari ashyoviy dalil sifatida olindi. Shuningdek, ushlangan shaxs bilan birga hodisa joyiga kelgan 2 nafar sheriklarining yonidan 14 dona Regapen dori vositasi topildi. O'tkazilgan tezkor kombinatsiyalar natijasida kalavaning asosiy uchi aniqlanib, Yashnobod tumani Abay ko'chasida harakatlanayotgan Matiz avtomashinasi to'xtatildi. Avtomashina yukxonasidan 1680 dona Regapen va 200 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushlangan 7 nafar shaxsdan umumiy narxi 126 million 595 ming so'mlik jami 2114 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari olindi. Tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilmoqda.